Hammalarga assalomu alaykum. Yana bir bor marta. Agar yaxshi ishtasa, yaxshi ko'rinsa, iltimos chatiga plus plus ko'p qo'yinglar. Kimga video yo'qdi, ham plus plus ko'p qo'yinglar chatimizga. Biz bugun texnologiya haqida gaplashamiz. Juda ko'p yangiliklar, xabarlar, xudo xolasa sizni kutmoqda. Poytam oxirgigacha qo'ling. Atigi bir soat haftada o'zingizga ayanmasdan, o'zingiz kelajagingiz uchun, moliyaviy erkinligingiz uchun bir soat qizg'anmasdan astoydil o'sha hammasini eshitib, tinglab, savollar bo'lsa bemalol o'sha savolingizni ham bersangiz bo'ladi-da, marhamat. Tanishlaringiz bo'lsa ham ularga ssilkangizni ham jo'natishingiz mumkin, ularga buni haqida ham tushuntirib beramiz. Chunki ko'pchilik ham bo'ladimi keyin, bu qanday keyin, bu fantastikami keyin deb so'rayaptilar. Mana marhamat, bemalol mana shu mana shu saytiga o'sha olib keltirib, vebinarimizga olib keltirib ko'rsatsangiz bo'lar ekan-da. Поэтому bemalol bu o'sha siz uchun bu vebinarimiz qilyapmiz. Ham o'sha haligini 14-etapdan yakunlashganini, ham o'sha 2-podetapga o'tganini haqida ham xabarlar beramiz. Bir qancha yangiliklar bo'ladi. Xudo xolasa mana haqiqatan zo'r kompaniyada siz faxrlanasiz, ishonaman, umid qilyapman bu narsasiga. Xo'p. Demak, boshladik. Qolganlar qo'shilsa, qo'shilsin. Kimga kerak edi mana esdan chiqarmasdan mana qo'shildingizlar. Bugun kelganingiz uchun rahmat. Juda minnatdorman sizlarga. Bu yerda bugun bo'lganingiz uchun. Xush kelibsizlar vebinarimizga. Plus undan tashqari eslataman, har safar vebinarimiz oxirida hamma yangiliklar texnologiya haqida gapirgandan keyin o'zgina psixologik ham masalasi ham bo'lyapti. Buni ham eslatay. Поэтому kimga buni ham qiziqarli bo'lsa, marhamat, oxirida ham psixologik masalasini ham qatnashsangiz, eshitsangiz bo'ladi. Bugun pul masalasi haqida psixologiyada ham gaplashamiz. Так что kimga pul kerak bo'lsa, kim millioner bo'lmoqchi, marhamat, xush kelibsizlar. Chiqib ketmanglar. Oxirigacha tinglanglar. Xo'p, demak, bugun o'sha vebinarimizda mana birinchi slaydimiz aynan sizga tarixdagi qanaqa bu kun edi, tarixdagi 4-iyunda 3 yil oldin, da, mana birinchisini Unicar, yurgizishini sinab ko'rish boshlaganlar Belarusiyada. I mana bilsangiz, mana уже martda уже passagerskiy, mayda mana passagerskiy ham Unicar'ni Dubayda ham tekshirish boshlandilar, da, o'tish boshlandilar. Поэтому mana haqiqatan karantinga qaramasdan ham mana o'zgarish bo'lyapti. Sekin-sekin asta-asta ishlar ham ketyaptilar. Mana o'zi aslida bu Unicar bu qanaqa model? Aslida u ichida 6 o'tiradigan joylar uchun yasatilganlar, ammo bir-bir bilan bog'lanishi mumkin. 3-ta seksiya, ko'proq seksiya ham qilsa bo'ladi, ko'proq passajirlar sig'ishtirish uchun kichkina poyezdchaga o'xshab qilsa bo'ladi. I buni kattaroq modelini 40 ta joylar uchun, 25 ta joylar uchun haligini Expo Dubayda oktyabrda, xudo xolasa bu yilda o'sha modelini ko'rsatilmoqda. Passajirskiy bilan gruzovoy bilan, da, yuklar tashaganini bilan. I xudo xolasa mana haqiqatan bir daniga 200 ta, 250 ta passajirlarni bitta joydan boshqa joyga qanday qilib tashlab ketsa bo'larkin deb mana imkoniyatini mana shu Skyway tomonidan yechimini ham ko'rsatiladi. Plus mana sizlarga ham mana shu bir bilasizlarda oktyabrda o'zi 2017 yilda transport logistika Minskda taqdimotida ko'rsatilganlar. Undan keyin уже sekin-sekin qadam ba qadam mana sinovini o'tib, probeshkasini o'tyapti. O'sha uchun Belarusiyada ekoparkda to'xtamasdan ahka-bahka yuribdi, chunki kilometraj ham o'tishi kerak, da? Kilometrajini o'tib, haligini ham probeshka qancha kilometr ham o'tganlar, o'shasini ham
izbor, что haqiqatan xotirjam 100 yil ham yuraveradi deb o'sha sinovini o'tishi kerak sertifikat o'tishi uchun. Payto qachon atyapsizlar, qachon narga etib ketamiz, qachon mana o'sha pulini tarqatish boshlanadi, bu ham ishlar tugatmasa qanday qilib narga etib ketamiz-da? Payto ketma-ket bo'lyapti, ish bo'yicha, reja bo'yicha hamma ishlar ketyapti. Xotirjam bo'linglar. Savollar bo'lsa, bemalol beringlar-da. Mana mana shu yerda talab sizga rasmda o'sha ko'rsatyapman. Qanaqa unikarini ko'rinadi. Harakat qilyapman har webinarda yana va yana ko'proq sizga rasmlarni ko'p qo'yish. Har safar xohlasangiz o'zingizga screenshot qilishingiz mumkin yoki o'sha print screen mana agar kompyuterdan ko'ryapsizlar. Chunki haqiqatan tanishlaringizga buni haqida yetkazib bersangiz, 100 marta og'zaki gapirgandan ko'ra rasmni, videolarni ko'rsatib, mana shunaqa webinarlarga taklif qilib, bo'ladi-da bu narsasini. Endi, xo'p, bu ko'proq ta'sir qiladi-da, rasmlarni, videolarni ko'rsatsangiz. Aytaman, sizga ham hozir yana bittasini video ko'rsataman, balki kimdir hali ko'rmaganlar, kimdir ko'rganlar, ularga ham takrorlanish bo'ladi-da. Haqiqatan mana Skyway'mizda bir qancha o'sha texnologiyalari bor, bir qancha modellarni yasatilganlar. Bilsangiz, o'sharda 16 xil model yasatilganlar, o'shalardan 11 ta xil modelini уже sinovini o'tgan, sertifikatlangan da va qolganlarini ham tayyorlamoqda. Aytaman, marhamat.
haqiqatdan bir qancha modellar yasatilganlar. O'shalardan biri mana o'sha Unibike eng yengil hisoblanib, da eng birinchisini uni yurgizishini 812 metr o'tishini 2016 yil oldin edi, da. Plus bu bitta kishi uchun, ikki kishi uchun xotirjam yasatilsa bo'ladi. Haligini mana bizda Matiz, Tiko, Spark'da kichkina mashinalar bo'lsa, aqqa-baqqa kichkina oila bilan yoki birgalikda sevgili bilan yoki o'rtoqlar bilan yoki birorta biznes sheriklari birorta joyga ham borib, tog'larga ham, hatto даже uydan uygacha bu ham yo'lini qurilsa bo'larkin-da, mana o'sha xotirjam aniqlasa bo'ladi. Plus uni tezligini уже tekshirilganlar 102 kilometrgacha как tezlashtirilganda ko'rsatilganlar. Plus mana shu Unibike va Unicar, Unibus da oldingisini уже modelini o'xshat, lekin hozir videoda ko'rsatganligini ular Dubayda sammitda ko'rsatganligida mana o'sha paytda sammitdagi Dubaydagi hakimlar qiziqib bo'ldilar. Shuning uchun nimaga Skyway har xil taqdimotlarda, xalqaro tantanalarda, musobaqalarda, taqdimotlarda qatnashadi. Ko'proq odamlar, ko'proq davlatlar buni haqida bilsin. Nimaga televideniyada jurnalistlarni chaqiradi, gazetalarda ko'rsatiladi, da internetda mana har xil kanallarni ham Instagram, ana Telegram ochyapti. Ko'proq odamlar buni haqida bilsin. Masalan, mana hozir haqiqatan bu loyihasini rivojlanishi uchun ancha mablag'lar kerak, bilasizlar-da. Lekin haqiqatan Xudo xolasa 15-chi etap tugatgandan keyin bizning ishimiz to'xtamaydi. Bizning daromadimiz naborot endi boshlanadi, endi yo'llar ochiladi. Bayto qancha ko'proq odamlarni taklif qilishingiz ulgursangiz, shuncha ko'proq odamlar siz bilan davomida komandangiz bilan mustahkamlab, как katta-katta oilaga o'xshab yursa bo'lar ekan. Masalan, mana haqiqatan Vyetnamda katta-katta oilalarga o'xshab, mana shu Afrikada ham oilaga o'xshab butun millatini yig'yapti, mana shu Skyway o'zimiz mamlakatimizda quraylik, qilaylik deb. Mana Xudo xolasa nasib bo'lsa, O'zbekistonda ham shu qurilganini bo'lsa, ancha mazza bo'lardi deb hisoblayman, umid qilyapman-da. Mana bu sizga ham sal tarixda xabarini ham bermoqchi edim, chunki haqiqatan mana shu hozirdagi Skyway'ni, mana 2014 yildan beri boshlagan Skyway'ni, mana shu hozir 14 etapga yetib kelgan Skyway'ni bu уже 4-chi попытка, 4-chi sinab ko'rish, 4-chi pokoleniye avlodini desa bo'ladi. Chunki boshida 2001 yilda mashu shunaqa transport bo'lsin deb ko'rsatilmoqda edi. Mana endi mustaqillikdan o'tib, endi mana hammasini o'zini oyog'iga turib, endi kapitalizm, kommunizmdan kapitalizmga o'tib, mashu kuchli tavakkal niyati bilan mana Moskva tagida kichkina shaharcha bor edi, Ozyori deganini, o'sha yerda birinchisini yo'lini ko'rsatganlar. 150 metrli yo'lida gruzovoy avtomobil ZIL-131 ataylab uni gildiragini torda tepada yurganini uchun o'zgartirilgan, da buni ekotexnoparkda borsangiz ko'rsangiz bo'ladi, da. Lekin o'sha paytda mana davomisini imkon yo'q edi. Ikkinchi sinf pokoleniyasini 2000-chi yilda o'rtasida ham qirlaylikchi deb Ukrainada sinab qirlaylikchi deb qilganlar. O'sha yerda ham o'xshamapti, bo'lmapti. Keyin Avstraliyada ham boshlansin deb 2010-chi yilda ham boshlaganlar. O'sha yerda ham o'xshamaganlar. Asosiy sabab o'sha Yunitskiy, Anatoliy Yunitskiy neki sheriklari kim bilan boshlaylik deb o'sha sheriklarini, biznes sheriklarini o'zining shartlari, sharoitlarini bajarmaganlar i o'sha uchun o'sha loyihalarni amalga oshirmaganlar. E mana Xudoga shukr, 2014 yilda mana nasib bo'ldi 4-chi sinab qurishidan bilan, da mana eslasangiz, Edison 10 ming ta lampochkalarni pishgan, 10 ming ta birinchisini nihoyat yonganini. Endi hozir har uyda mana shu elektrichkiy lampochkalarni bor, elektrichestvo ham bor, da. Поэтому haqiqatan Anatoliy Yunitskiyga ming rahmat.
to'xtamasdan, taslim bo'lmasdan yurganlar. Bizikilar ko'pchilik masalan bitta biznes ochib, o'xshamapti, demak nasibmas ekan. Yoki birorta g'oyasini sinab ko'ray deb boshlab, yana o'xshamapti, nasibmas ekan deb, yoki men o'shaga yarasharmas shikilli deb, da, masalan, eplay olmayman deb, yoki vobshe boshlanishdan oldin uje eplay olamikanman, bo'larmikin, o'xshamasa-chi, mana shu sevimli o'zbekcha so'zlarni mikan-mikan, mikin-mikin да, чи-чи-чи, шу нарсасын Анатолий Юницкий узыны гоясыга, ниятыга ишонып, вафадор болып, тоқтамастан, мана қатиятли болып, мана юлыны кыдырганлар, худудан тоқтамастан сурагенлар, мана худу имкуниятларны берді, и мана уже 2014 илдан бері Беларусияда, 2018 илда Арабистонда ревожлан япты. Машу ревожланышыны хакикаттан, Мажу уже 14-й этапке етіп келді. Атаги бита этап қолды, и бұтын дүнио хақиқаттан бұтын лойхамызны көріп, хайратланады. Худо халаса, менімче уж опросын өткенсізлер, да, уж чатымызген жөнаткамыз, бұй елда, сентябрьда, октябрьда, экофестиваль, икта мамлакатта өткізіші мүмкін, хам Дубайда, хам Беларусияда, балки биттісі да, хозыр уж суровнамаге карап, карур қылынады. Масала, мен өзім Беларусияге бормокчиман. Балки Анвараке Дубайге бормокчи, ушерге борып, да, шаржеге борып, ушерде экофестивальда. Поэтому, хакикаттан, худо халаса бірортасыға борайлық, біргелікті көрайлық. Мана ұзыма шу транспорт ішіда ұтырып, юрып, мініп, юрайлық, да? И мана сізге интервью көрсатмокчы едім. Қыскайча ұша асасы манасын еткізі бермокчы ман. Мана ұша Алексей Савин болан, мана SV Plant компанияны ке, у Беларусияда машу транспортымыз, торли транспортымыз ішлап чықырышыға ұша масулиятли компания қысобланады, да? Олар болан яқында интервью еді. Я ұсасан мана хакикаттан машу Skyway-ны ке ішлап чықырышыны майдонын күчкөватларыны, жихозларыны катталаштырып, катта хажимдан кутарадымики, эплауладымики, канака бухамысыны жавапке, талапке жавап бирияптымики деп сураганда, мана ойт япты. Хозырча мана 7000 метр квадрат майдонуны игалайды. Ушалардан 4000 квадрат метр бу ишлап чыгарыш майдонларына, да, цехлар үчін, ішлап чықырды бұн, ясатшы үчін, сборкаларда үчін, жихозлар бұлан, машу цехлар қылынгенлар. Енді ішіді анча заманави аппаратлар, білесізлер, өткен сапарям айткенмен, акумы бұлан аппаратларыны, біттісіні 500 мін доллар бұлса, мана тахменен уже 1 миллион доллар, 500 миллион доллар бұлса, мана уже ярым миллиард долларны, уже бітті аппаратыға анча қымат бақолы, сифатли жихозларымыз сбор, да, масала. Плюс, хакикаттан, Беларусь билан, Россия билан, хамкорликта шуғланяпты, худо холаса, машу бошлангыч, махали, лойхасыны, заказларны, буйрукларны таминлашы үчін, узымызныки, машу Беларусиядаги ер майдонларны етарли болады, жихозлар ям етарли болады. Конечно, ондан кейін күчайтырганда, уже купрок жойлар яна керек боп қолады, балки ушарда курулганда, старов. Ушарда курулганда, яна янги йонада жойларны курулады, қарды яна ішлап чықарса боларкен. Лекен хозырча машу жойларны узы етарли деп айтыяптылар, куватымыз, күчіміз, жихозларымыз етады деді, да? Мана тепадаги расында оны интервьюсыны, пастадагин расым сізге ямуша курсатып койдым, Дубайда ям, уткен ойда ям, интервью бергенлар француз телевидениге ям, худдашнака мана ревожланышыны, уже бірінчі юналишыны, уже пассажирский транспортыны, синап курышыны, синов бошлашыны, да? Тестовая сертификация, отшины, бошланышыны, и машу торта, как юларный курылышыны, бухамысыны мана избот болан, телевидениде ям, уша интервью бергенлар. Аслыда канча купрок интервью бульса, канча купрок телевидениеда, газеталарда, бұны хакада курсатса, купрок адамлар бұны хакада билболады. Шыны үчін, масалан, эсласаңыз, учил одын, анваракеям, телевидениде ям чакыргенлар, біз
o'sha konferensiya ham o'tkazganmiz, 3 yil oldin xalqaro konferensiya ham qilganmiz, butun O'zbekiston bo'yicha ham, ham mana Polshadan, Belarusiyadan ham mehmonlar ham kelganlardan i o'shasini taqdimotini o'tkazganmiz. Eslasangiz, men o'sha yerda tarjimon edim, da ingliz tili, rus tili, o'zbek tili ham birdan ham o'sha olib boruvchi, ведущий edim, da ham tarjima qilganman. O'sha paytda bir qancha savollarga Maslov ham František Solar javob berganlarda. Endi haqiqatan mana sizga buni ham screenshot qilishini tavsiya qilaman. Nima uchun? Chunki haqiqatan bu yerda muhim kerakli slaydlarni, saytlarini berilganlar sizga. Ayniqsa agar endi yangi qo'shilgansiz yoki endi partnyorlaringiz yangi bo'lsa, mana internetda xohlagan paytda kirib, xohlagan joyga kirib, noto'g'ri ma'lumotini olishi mumkin. Haqiqiy emas ma'lumotini olishi mumkin. Agar ularga haqiqatan faktlar kerak bo'lsa, kerakligini aniq haqiqiy ma'lumot kerak bo'lsa, ular mana shu haqiqiy saytlarga kirishi arziydi-da. Masalan, kompaniya haqida, kompaniya yangiliklarini-da Anatoliy Yunitskiy, o'sha biziki o'sha Skyway-niki muallifidir-da va generalni konstruktordir. O'shasini o'sha uni ofitsialni saytini bor-da, YouTube kanaliniki bor, masalan, o'zi Unitsky Stream Technologies mana biziki kompaniyasini o'sha qurilgan, mana shu Skyway qurilganini kompaniyasini ofitsialni saytlarini hammasini bor. Bayto xotirjam screenshotni ham qilsangiz, o'zingiz uchun mana olib qo'yib, i keyin o'sha saytidan g'izni qidirsangiz bo'ladi. Aslida mana haqiqatan mana ancha ko'p katta globalni o'zgarishlar kompaniyamizda bo'ldi, da va yana bo'ladi. O'sha kutib turinglar, sabrli bo'lib, da masalan, qachon deb shunaqa xudo xolasa imkoniyatlar kelar ekan sizga, hali o'shanga tayyormisiz, yo'qmisiz, mana poytomi sizga pul haqida ham bugun gapirmoqchi edim-da psixologiyada, chunki haqiqatan hali siz shu kelgan daromadini ham tasavvur ham qila olmayapsiz. Mayda-chuyda deb mana amali 1000 ta aksiya ham bor, mana 1000 dollarga almashtirsam qachondir shunaqa bo'ladi yoki dividend kelsa qachondir shunaqa bo'ladi. Sabr, toqat, g'animat, haqiqatan hayratlar, hayratlanasiz. Mana shu bizning Unitsky Strun Technologies Incorporated, Strun Technologies Unitsky да, машу проект кылды, курулуш кылды, сертификация кылды. Хам тез юридик өнүнү транспортumuzны, хам шаһарлар ичи, да, шаһарлар арасындагы транспортumuzны, ва юклар ташыдыган транспортumuz. Худо халаса, шунака перспективабыз бар, имкониятыбыз, келечек имкониятыбыз бүтүн жахон иктисадыда транспорт хизмат көрсөтүдөгөнүнү, транспорт таклиф кылдыгандардан Худо халаса умид кылыбыз 50% бизикеге кетер экен. Буну үчүн Худо халаса алкышлап, ният менен, умид менен кылыпман, күтүпман. Ким мен менен розы, ким худо шуну истайды, чатыбызга плюс-плюс көп куйуңлар. Мана Алексей Сухадуевнин кимни эшиткенлер, вебинарда катнашканлар, буну шахсан эшитишни арзыйды хакыкаттан. Энди мен кыскача-кыскача мана уни тезисларын ям уша рахмат кабылжан плюс-плюс көп койганыңыз үчүн. Оша хакыкаттан уни тыңлашын арзыйды. Кеч болмаса сизге кыскача-кыскача тезисларын мана якында маохрыда вебинарын өткөзгөнүнү уни сөздөрү мана менге жокту. У хакыкатта машу одом узу стратегик juda katta uzoq ham ko'rinyapti, ham taktik qanday qilib mana shu uzoq maqsadga yetib borsa bo'ladi. Juda kam shunaqa odamlarda shunaqa qobiliyat uchrashadi, ham uzoq ko'rishi videoniyasini, ham qanday qilib bunga yetib borishini deydi-da. Masalan, mana o'zimiz prezidentimiz o'xshab-da Mirziyoyevni, u ham uzoq ko'ryapti, ancha loyihalarni mana kelajakdagi loyihalarni mana ko'rib, tasavvur qilib, mana hokimiyatlarga yetkazib beryapti-da va uni amalga oshirsa qanday bo'lar ekan deb mana takliflarni qilibdi, ko'ribdi i amalga oshiribdi mana. Ming rahmat, Xudoga shukr, shunaqa bizda prezidentimiz bor. Hammana ming rahmat, Xudoga shukr. Skywayda ham shunaqa a'zolari ham bor-da. Poytom haqiqatan mana mashu Alexey Sukhodoyev aytyapti, что mana qachon investorlar 15-etap bitkazgandan keyin shu loyihaga qo'shilsa, ular haqiqatan tan oladilar-da, что mana shu kompaniyamizni mana
qadam ba qadam faqat tepaga ketyapti-da va iqtisodiyotdagi hamma talablarga javob beryapti-da. Mana hozir konteynerlarni perevozkadan boshlab, keyingisini qadam haqiqatda mana og'ir passajirlarni, ko'proq passajirlarni yetkazib berishini, ular bilan mana tez yuridigonini transportini ketma-ket ham rivojlantirishini. Shu bilan birgalikda liniyali shaharlar hozir bir qancha joylarda odamlarga yer yetmayapti. Ayniqsa mana Orolda joylashgan mamlakatlarda ularda haqiqatda mana shu liniyali shaharlarni qurilib va ular aynan Skyway bilan bog'lanib turib, hayot odamlarda hayot vabshe undan o'zgaradi. Buni foydalanib, albatta foydasini kompaniyaga kelish boshlanadi. Foydasi kelganda 20% dividendlar sifatida mana shu aksionerlarga, kompaniya egalariga, demak bizlarga, kim bunga sarmoya tiklaganlarga nasib bo'lib, foydasi bilan tegadi. Sabr bo'lib qadam ba qadam. Mana haqiqatan hech qanday kompaniya dunyoda shuni qilmaydilar. Mana ishi shu qo'shimcha, shu jumlada qo'shimcha mana blokchain texnologiyani rivojlansa, bu vabshe hayratlanadi-da o'sha sini odamlarni. Lekin bu aynan 15-etapdan keyin haqiqatan juda ko'p odam bu narsasiga qiziqadi. Ammo bilasizlar, 15-etapdan keyin ularga shunaqa imkoniyat global miqyosida bo'lmaydi, faqat mesna loyihaga qo'shiladi. Masalan, dollarlarni olishni arzon narxlarda imkoniyatini bo'lmaydi. Kechroq qo'shilganlarga ajabibdi. Ertaroq qo'shilganlarga mana ko'proq imkoniyatlarni beryaptilar-da. Masalan, Varaka shu loyihaga qo'shilganda вообще hamma loyiha faqat qog'ozda edi va takoy qilaylik deb shu loyiha boshlanaylik, butun yer sayyoramizni, yer sharimizni kutqaraylik deb Anvar aka qo'shilganlar. O'sha uchun o'sha paytda mana $15 atigi $15 25 mingta dollarlarni berganlar. Hozir esa da masalan 25 mingta dollarlarni olishi uchun bu taxminan $1000 ketar ekan. Taxminan da hisobga kitob qilib, mana ayniqsa narga etapga o'tganimizda aniq o'shasini shunaqa ketaveradi. Поэтому haqiqatan siz mana shu perspektivasini tushunsangiz, o'sha qachon demasdan, naоборот sabr bo'lib, mana o'zgarishini ko'rasizlar. Тем более mana ko'ryapsiz, haqiqatan mana shu biziki o'sha loyihamizni mana shu xudo xolasa, mana Alexey Sukhodov aytayapti, eng katta kollektivni venturni investorlarniki pozitsiyasini egalamoqda. O'sha Skyway Skyway-nikida Skyworld community-sini i o'shasini ham Zangor texnologiyaga o'sha qarab turganlar, ham o'sha sotsialni finansiy platformani foydalanibda ishlatib. Iligi eng birinchi maqsadimiz 15-etap tugatishimiz kerak, chunki aynan mana shu 15-etap tugatib, bitkazib, mana shu butun dunyoga tayyor loyihasini ko'rsatamiz. Butun dunyosini uni ko'rib, haqiqatan hamma sertifikatlarni tan olib, sinab ko'rib, hamma transportlarni tan olib ko'rib chiqib, keyin uni ham qiziqadi. Keyin to'xtamasdan mana haligini yomg'irdan kuzikorim paydo bo'lyapti-ku, da masalan, xuddi shunaqa mana xudo xolasa ancha zakazlar paydo bo'ladilar. Hozircha qani deb odamlar sinab ko'ryaptilar, bo'lyaptimi keyin deb aytyaptilar-da. Masalan, mana yaqinda o'shasini o'zimiz fond birjaga, O'zbekistondagi fond birjaga kirib, o'sha yana aksiyasini olaylik deb, chunki men ham O'zbekistondagi aksioner, ham mana Skyway'dagi aksionermanda, o'shasini и поэтому haligini portfel aksiyada bo'lishi kerak. Bitta narsasiga ham o'sha mana Skyway'ga asosiy narsasini, lekin qo'shimchasini mana sizga ham o'sha imkoniyat bo'lsa, iloji bo'yicha yana ko'proq aksiyasini olishini kerak o'sha Skyway'dan da. Endi bu taklifim, siz esa o'zingizni mas'uliyatli bo'lib, o'zingizni mas'uliyatini zimmangizga olib, mas'uliyatingiz olmayman. O'zim zimmamga sizga topshiryapman da. Это ваша ответственность, да, ваш выбор. Men faqat o'shasini sizga yetkazib beryapman. Masalan, o'zim bir qancha dollarlarni olganman, bir qancha sarmoya qilganman, undan ham ko'proq sarmoya qilganlarni taniyman odamlarini-da. Masalan, o'zi
Vietnamda 6 million dollarlar, o'zi kichkina mamlakatini 6 million dollarlar sarmoya tiklaganlar masalan-da. Afrikadan почти 1 million dollar tiklaganlar-da. Endi, конечно же, O'zbekistondan shuncha darajagacha ko'proq emas. Bu yaqindagi svejilar, jam emas, mana yaqinda, mana shu yarim yil davomida-da. O'sha sana aytyapman. Hech bo'lmasa. Lekin baribir bilasizlar, 14-chi etap bitkazishi uchun 50 million dollar kerak. 15-chi etapga ham taxminan shunaqa narsasini. Shuning uchun tezroq pul to'plansa, sarmoya kiritilsa, odamlarni tezroq o'shasini ko'riladi-da. Ayniqsa mana hozir karantin paytida, pandemiya paytida ko'pchilik odamlar haqiqatan mana samolyotlarni ishlatishni ham foydalanishni ko'rayaptilar. Ammo naskavayni bemalol mazza qilib, xudo xolasa foydalanadi. Ham ekologik, ham tez, ham qulay, ham chiroyli, ham xavfsiz, ham arzon. Shuncha ko'p afzalliklarga tegishli mana bizni transportimiz bo'lib, o'shasini haqiqatan rivojlanadi-da. Xo'p, qani o'sha slaydim. Sizga slaydlarni ko'rinyaptimi yoki tik etib bo'sh turibdimi keyin? Mana bu oldingisini, mana bu keyingisini. Nimagadir zagruzka bo'lmayapti. Aha, tushunarli, demak. Bo'sh slaydlarni ham o'sha ko'rsatilganlar. Так, да, Qobuljon, plus-plus, rahmat sizga, rahmat. Xo'p. O'shasini mana sizga O'zbekistondagi birjasini misol keltirmoqchi edim. Masalan, mana Qizilqum sement. O'g'lim o'tgan yilda uni olganini o'sha 1.5 ming so'mdan olganlar. Hozir mana 1 yil davomida 6.5 mingga ko'tarildi. 5 ta dam baravar ko'tarildi. Ahangaran sement esa 3 yil oldin har bittasini 500 ming so'mga taklif qilganini mana hozir 900 ming so'mga milliongacha bitta donasini ko'tarildi. Kuvasayt sement ham hozir bitta donasi 900 mingdan ortiq turadi-da, masalan. O'sha nimaga buni sizga aytyapman? Chunki haqiqatan mana bir daniga shunaqa aksiyalarni narxini ko'tarilmagan. Qadam ba qadam 10 yil davomida mana hozir hamma yoqda qurilish bo'lganini uchun, haqiqatan sementga kuchli talab bo'lganini uchun o'shasini ko'rinyapti. Ha, yaxshi. Rahmat sizlarga. O'shasini talab kuchayapti. Haqiqatan sement qurilish narsalarga, mana transportlarga, dori-darmonlarga ham masalan-da, endi потому что odamlarga bu kerakligi, mana to'g'ri ovqatlanishini, ovqatlanishiga-da Anvar aka boshidan qachon bizga moliyaviy darslarni berganda aytganlar-da, asosan 3 ta yo'nalishga doimo aholiga muhtojlik bo'ladi-da. O'shasidan birortasidami, hammalardami qatnashsangiz, afsuslanmaysiz, chunki nima haqiqatda mana shu tiklangan sarmoyadan ko'payadi. Dori-darmonlardan mana hozir sitvoy kompaniyalar ancha ko'p bor-da, bu tarafda o'sha chora rivojlanyapti-da. Ovqatlanishidan odamlar doimo yeydi biror narsa, ayniqsa mana O'zbekistonda yeyish yaxshi ko'radilar-da. O'sha rohat olish, dam olish va yeyishni. И mana transportini bu doimo kerak bo'lib qoladi. Bitta joydan boshqa joyga borish yoki bitta joydan boshqa joylarga mahsulotini jo'natish, olib keltirishda. Poytam haqiqatan mashhur transportga hozir ham talab kuchayapti. Hozir xudo xolasa mana sertifikatida yozilganlar. Skyway qachon IPO-ga chiqarsa, birjaga, xalqaro birjaga chiqishga qaror qilib chiqsa, har bittasini dolini aksiyaga almashtirilsa va o'sha aksiyaniki nominal narxini 1 dollar bo'ladi. Mana Ahangaran sementniki nominal narxini 10 ming so'm bo'lsa, hozir narxini 900 minggacha ko'tarildi. Xuddi shunaqa mana yaqinda sizga misol keltirgan Amazonniki ham. Vaqt keladi, xudo xolasa Skywayda faqat aksiya tarafdan emas, dividendlardan ham foydasini olasiz. Va xudo xolasa mana haqiqatan mana ko'ryapsiz, Skyway loyihamiz ancha sohalar bilan
bog'lik ancha sohalarda rivojlanyapti. Mana eko uylarini hammalar hayron bo'ldilar. Mana Dubayda issiq haroratida 60 gradus haroratida taxtadan qilingan uylar mana shuncha chiroyli oazisda, o'sha cho'lda joylashganda chiroyli shunaqa ertakka o'xshab joyini masalanda. Mana ham o'sha passajirlar tashashini, o'shasini oborishini, ham mana o'sha yuklar oborishini, ham mana o'sha liniyni shaharlarini ancha ko'p imkoniyatlar mana yaratilganlar. Mana blokchain tarafdan ham imkoniyatlarini hamma mana portlardan olib borish, olib ketishini, o'shasini imkoniyatlarini ancha narsalar yaratilganlar. Mana 21-iyunda mana qancha qoldi? Bugun 8-chi bo'lsa, mana ilk hafta ichida, atigi hafta ichida 14-chi etapdagi 2-chi bosqichga o'taveradi. Qadam ba qadam mana 15-chi etapga o'tadi. Bilasizlar, har diskont bilan, har etap bilan diskont ham o'zgaradi. Demak, siz bir xil puliga mana hozir dollarlarni o'sha etapga o'tilgandan dollar farqlanadi. Ertangiga mana kimga hozir ulgurmasangiz, ayta olmasangiz, taklif qila olmasangiz, sizni sheriklar qo'shilsa, nimaga menga ertaroq aytmadingiz deydilar. Nimaga o'sha paytda o'zingiz shunaqadan oldingiz? Endi bilmasam, endi hayajonlandim, qanday bularkin deb deysizmikin? Undan ko'ra ertaroq qanaqa imkoniyatini bor ko'proq odamlarga buni yetkazib berib, qadrlab, faxrlanib, ular ishonmasa ishonmasin. Bu ularning tanlovini, ularning fikrini. Siz ishondingizmi? Ularga taklif qildingizmi? Aytib berdingizmi? Videosini jo'natdingizmi Telegram orqali? Rasmini jo'natdingizmi? Mana shu webinardagi seshanbadan mana dushanba kuni silkasini jo'natdingizmi? Mana kelingchi, qatnashingchi, ko'ringchi, savollari bo'lsa savollaringizni beringchi. Yo'qsa mana qolganini nima qilsa bo'lar ekan yetkazib beraman. Hozir masalan mana Aleksey Suxadoyev o'zini komanda bilan shakllantiryapti. Oson yo'lini shuntir berishini mana noldan boshlab qadam ba qadam qanday qilib mana o'shasini rivojlansa bo'lar ekan da. Mana mashhursini sizga berdi. Slaydlarini qilmadim ekan. O'shasini oddiy narsa bilan shuntir beradi. Mana yangi inson keldi. Uni boshidan nima qilinadi, qanday qilinadi, video instruksiyalar bilan. Hozircha rus tilida, keyin ingliz tilida, sekin-sekin uni boshqa tillarda ham tarjima qilinadi. Oson bo'ladi boshqalarga, yangilarga yetkazib berish, tushuntirib berishda. Oddiy mana konsultant boshlab, mana bemalol o'zidan pog'onasidan ham ko'tarish, rivojlanish. Chunki Skyway bu faqat uzoqdagi pulini ham imkoniyatini ham emas. Свежий, как это не молится, она долгосрочный бор узок мудетта, обкельтердегонана, дароматана, и краткосрочный бор, она якондеям даромат олсангас булядым, она якондеги олган, она бугундегиям олсангас, бу бонуслар сифатада, реферальный бонуслар, она реклама, бирдакка реклама саны, телевидениедан, $100, $1000 гача турады. А бирдаккада одамге нема еткази бирасыз, нема чунтур бирасыз. Undan ko'ra tanishlarga, uzoq tanishlarga, qarindoshlarga bir soat kerak bo'lsa ham tushuntir berdigan insonlar mana natija ko'rsatib, komandasini ko'paytirib, ancha ish mehnatini qildi-ku. Mana hozir butun dunyo shunaqa referalni silkalarga o'tyapti. Mana yaqinda ham masalan Borodyanskiy degan psixologini bor, u kitob chiqarganlar, u ham shunaqa referalni qildilar. U masalan aytdi, mana siz o'zingiz kitob o'qitingiz, sizga yoqyaptimi? Tanishlarga buni ham taklif qilsangiz, marhamat, referalni silka ularni jo'nating, ular o'sha referalni silkaga kirib registratsiya qilib, o'sha kitobini olgandan keyin, sotib olgandan keyin sizga o'sha bonus keladi. O'sha bonusini to'plab, o'zi kursiga masalan bir necha $100, $100 turaveradi. Mana xotirjam to'planib, o'zingizga tekin qatnashishga kerak bo'ladi. Ancha supermarketlarga ham shunaqa bor yig'ib turib, mana o'zingizda ham mehmonlaringizni taklif qilsangiz, mana sizga ham kashbek deb nimadir qaytariladi. Hozir juda ko'payapti shu narsasini. Поэтому bu piramida gap emas. Bu просто tushunmaydigan bu narsasini tushunmaydiganlar shunaqa qo'rqib bahona deb qilyaptilar. Bu bahona emas. Qachondir samolyotini ham ko'rganlar odamlar, smartfonni ko'rganlar odamlar, internet ko'rganlar odamlar. Mana hozir qotirjan foydalanadi-ku.
Shuning uchun mana haqiqatdan referalni tizimidan foydalaning. Bir kuli bilan mana ham sizga yaxshi siz savob ish qilasiz odamlarga, bir kuliga ham sizga mana imkoniyatlar, mana o'sha karantindan qo'shimcha daromad bo'lishi mumkin referalni bonuslardan da masalan. Kechmasam o'shasini ham o'zingiz uchun yana rassrochkasini olsangiz, aksiyasini mana dollarlarini olsangiz ham ishlatsa bo'lar ekan. E mana sizga mana shu yerda misolni keltirmoqchiman. Mana bitta kishi bitta mamlakatda mana Olga Veronina, da o'shasini yozilganlar. U shuncha ko'p shuncha katta ish yaqindagi kichkina payt davomida shuncha katta ish qilganlar, da. Radio televideniyada Skave haqida qatnashdi, da. Intervyu berdi, videosini, rasmini hammasini ko'rsatdi. Politiklar bilan ham uchrashdi. O'zini yashaydigan o'sha joyida mana mer bilan, hakim bilan uchrashdi, da. O'shasini mana iqlim bo'yicha natsionalniy, как milliy sovetining boshqarishini uni bilan uchrashdi, da. Mana haqiqatan transport, mana ekologik transport skyway'ini shu mamlakatda yasatilganini uchun mana uchrashdi, yetkazib berdi, taqdimotini yetkazib berdi. Bir qancha jurnallarda, gazetalarda ispan da ham mashhur Skyway haqida intervyu berdi, ma'lumot berdi. Bittasini ham jurnalini ular ataylab qilinganlar 20 ta betlar mashhur bu Vietnamdagi o'shasini, da. Mana shu yerda ham bir qancha o'sha betlarda mashhur Skyway haqida ma'lumotini qilinganlar. Plus Santo Domingo deb 3 ta offline prezentatsiya qilganlar, 90 ta odamlar qatnashganlar. Mana haqiqatda mana men nima qilaman, bittaman, gap emas. Tanishlaringizdan so'rang, kim yordamlashadi, kim qanaqa qiladi. Anvar aka mancha ishlar qilganlar, mana Namangan hakim o'rinbosari olib ketganlar, ko'rsatganlar buni narsasini haqida. Mana Transnamnet o'sha yasatilganlar, aksionerlik jamiyatini hamma sharoitlar, hujjatlar tarafdan qilinganlar. O'zbekistonda ham qilsa bo'ladi, qurilsa bo'ladi, ertaga ham quriladi. Moliyaviy tarafdan mana tiqilib qolyapmiz. Endi masalan bizni davlatimiz ta'minlamasa ham o'zimiz kuchimiz bilan ham qilishimiz mumkin. Hech bo'lmasa O'zbekistonda 5% aholi qiziqsin. Hech bo'lmasa har bittasini 100 dollardan boshlansa, tiklansa, mana uje 1-2 3 kilometrli xotirjam yo'lni qurilsa bo'lar ekan. Qurilgandan keyin, ishga tushgandan keyin, foydasini topish boshlagandan keyin, o, yugurib chiqadi bizikilar, bilasizlar. Bular ekan, deb. Ko'pchilik, конечно же, ishonmaydilar, da. Poyetomu sha ularni ishontirish gap emas. Ma'lumot yetkazib bering, ko'rsatinglar, video ko'rsatinglar. Ular o'zi qarorini qilsin. Ertangidanga sizni ayblanmaslik, mana majburladingiz, ishontirdingiz deb masalan, qachon sizni izvormaganingiz uchun siz ularga oldindan ayting, mana 15 ta etap yasatilganlar, mana bir qadam qoldi, 15-chi etapga yaqinlashyapmiz. 15-chi etap bitkazgandan keyin kech qolasiz. Qimmatroq bo'ladi, imkoniyat chegaralangan bo'ladi, dividendlar ham xalqaro mikosidan olinmaysiz. Masalan, undan ko'ra mana tez qarorini qilib, o'shasini tushuntirib bering, videosini bering. Mana mana shu yerda ham rasmda ko'rsangiz, kim o'tgan safar xalqaro respublikanskiy konferensiyada qatnashganlar, mana Vladimir Maslov va František Soler rasmni danmas shaxsan ko'rishganlar, o'zi ham rasmga tushganlar, da. Поэтому mana ular yaqinda Vietnamga borganlar, 3 hafta karantinga turganlar, keyin mana 1,5 oyga borib, o'sha 1,5 oyda yarimtasini muddat karantinda edi. Ya'ni 2 hafta qachonularni nihoyat qo'yib yuborganlar, o'sha qotirga mana qatnashingiz mumkin, borishingiz mumkin, odamlar bilan uchrashingiz mumkin deb, 2 hafta ichida ancha katta ishlar ulgurganlar, qilganlar, da. Poyetim bir qancha xabarlari bor, mana kim rus tili tushunadi, ingliz tili tushunadi, kanalda, Telegram kanalda ham va saytingizda, haligina shaxsiy kabinetingizda yetarli ma'lumot berganlar buni narsasini haqida. Men esa sizga hozir qisqacha buni haqida ma'lumotini ham bermoqchiman. Aytmoqchiman, mana ham bitta mamlakatida, kichkina mamlakatida shu yaqindagi payt ichida уже 6 million dollardan ortiq sarmoya tiklaganlar, da. Xudo xolasa o'sha yerda ham mahalliy loyiha haqida gapirgandilar, da. Mana Skyway'dan Loy Aym degan o'sha pagodagacha mana shu yasatilganini qilganini
o'sha mahalliy loyihasini o'rnatish uchun 3 kilometr 300 da 3 kilometr 3 kilometrdan ortiq mana shu sini trassa ko'rilganda xudo xohlasa mana shu Viet Transnet LTD ochilishi bo'yicha mana qanaqa hujjatlar, qanaqa talablarni hamma narsasini qilib, mana shuda bu predpodgotovka, tayyorgarlik, mana shu Unisky String Technologies Incorporated o'sha yerda qurilish boshlanishdan oldin mana mana shu hammasini hujjatlarni joyiga tayyorlanganlarda yetkazib berganlar. Plus mana o'sha Hong Seng Group bilan uchrashganlar i mana shu ular hozir aql shaharlar o'sha yerda Tai Bing o'shasini joylarda aqli shaharlarni ko'rilmoqda i aynan o'sha yerda Skyway ham ko'rilmoqda-da buni haqida ham gaplashganlar qanday qilib Skyway ham bu loyihada qatnashsa bo'larkan. Undan tashqari agar eslasangiz o'tgan yilda tayfun Vyetnamda bo'lganini tufayli bir qancha bizniki a'zolarimiz da Skyway Skyworld community a'zolarini imkon darajagacha pullarni jo'natganlar yig'ib turib o'sha jo'natganlar plus mana qo'shimcha $4000 ham o'sha Viet Transnetdan ham o'sha sertifikatini o'sha tayfunini tayfun orqali buzilgan uylarini da o'sha tiklash uchun yordamlashish uchun o'zgina bo'lsa ham mana imkoniyatini olib berdilar. Undan tashqari o'sha top ekspertlar uchun, Sky ekspertlar uchun endi uni oyligini bilasizlar da, mana shu key marketing bilan o'rganganlar kompaniya bonuslardan tashqari ekspertlarga, top ekspertlarga, Sky ekspertlarga $500 $1500 oyligini ham beryapti. Marhamat, xohlaysizmi? Marhamat. Shu darajagacha ko'taring, qiling, bonuslardan tashqari sizga kelajakdagi dividendlardan tashqari mana sizga hozir ham kompaniya oylik ham beraveradi. Ishga olinadi, xotirjamini. Faqat sizdan harakat. Tanlov sizdan, mas'uliyat sizdan. Demak, ular bilan o'sha qanday qilib mana shu Skyway o'sha mamlakatida, Vyetnam mamlakatida qanday qilib rivojlantirsa bo'larkin deb ular o'sha haqida gaplashganlar. Bundan tashqari mana o'sha STIC bilan uchrashganlarda ular informatsionniy mana Vyetnamskiy assotsiatsiya творческих работников deganini, ijodkorlik bilan shug'ullanganini assotsiatsiyasi bilan uchrashganlar. O'sha assotsiatsiyasini ilmiy tashkiloti bilan Vusta deganini bilan hamkorlikda shug'ullanyapti i ularni ministerstvo mana nima deyiladi vazirligida o'shasini texnologiya va ilm fanlar bo'yicha ministrlar bilan uchrashganlar o'shasini shakllantirilganlar ko'rsatilganlarda i mana haqiqatan shu ofitsialni yo'li orqali Unisky String Technologies Incorporated haqida ma'lumotini ofitsialni yo'lini yetkazib berish uchun mana ofitsialni yo'lini shakllantirilganlar. I mana даже ularda jurnal bor, jurnal ishlab chiqarilganlar, endi gazeta emas, jurnal Skyway haqida 20 betlarda ma'lumotini yetkazib berganlar. Mana endi любой odamini o'sha jurnalini olib yetarli ma'lumot Skyway haqida olinsa bo'larkan. Kimdir internetga kiradi, kimdir kirmaydi, kimdir internet tushunadi, kimdir tushunmaydi, masalan. Ammo shu jurnalini любой odamga даже pochta orqali jo'natsangiz, o'qib chiqingchi, i o'sha yerda 20 betda joylashtirilgan transportini bu bo'ladigonmiki, уже savol yo'q qoladi avtomatik, shubhalanish ham yo'q qoladi. Bular ekan deb narsasini bo'ladi-da. Plus albatta mana strunni torli ko'priklar haqida va yerini gumus yerini foydali o'sha qismlarini minerallashtirilgan deganini gumus narsasini haqida ham gaplashganlar chunki haqiqatan mana xo'p qiziqtiril как это Вьетнамдагы адамларны ям бунга ям кызыктырылганлар и уну буенча ям молиявий директору белән Trisscom дип учрашканлар буны хакыда yetkazib berishi кандай кылып мана Skyway бу тарафтан ям лоохасын ривожланыпты. Плюс мана конференцияда ям катнашканлар. Мобильность Вьетнама 21 век 21-нче асырдагы Вьетнам кымырлынышы, эгеленишы да
tayyorlab, tez yurgizishini shu bilan haqida mana Yamusha Ministerstvo nauki, mana ministr ka fan va texnologiya ministrlardan qatnashganlar mana shu konferensiyada i o'sharda startup, yangi startupini milliy markazidan ham vazirlar qatnashganlar, vakillar qatnashganlar. I o'sha yerda mana Skyway haqida ham yetkazib berilganlar. Bundan tashqari chet chet ishlari bilan Ministerstvo inostranных дел, да, o'sha sana vakillarini ham o'sha qatnashganlar. Xullas, har tomonlama Skyway haqida ma'lumotini yetkazib berganlar, da. Xo'p. Xolos, bir qancha yangiliklar haqida aytib qo'ydim bu tarafdan. Shuning uchun shoshilinglar, mana 14-etapdagi ikkinchi bosqichiga atigi hafta qoldi. Ko'proq odamlarga yetkazib bering. Ertangiga nimaga ertaroq menga aytmadingiz demasin. Xudo xolosa mana Vietnamga o'xshab, Dominikanskiy Respublikaga o'xshab, Afrika mamlakatlariga o'xshab, bizniki ham O'zbekistonda tez rivojlansin, ko'paysin odamlarimiz. И балки мана айнан сизларда пул көпайтырганыны, кызыканынадан кийин балки көпрок адамларга таклиф кылышы башлайсыз деп ойлап турдым. И поэтому мана сизге шуну ям кушумча маалыматыны берай деп психологик кысымларда билесизларда вебинарда авало технология хакыда маалымат кетипти. Кийин өзгөнө болса ха, унда хикаям психологик масаласы ва бизнес масаласы хакыда да. Поэтому шу агар технология бойынша хамысы чунарли болды. Чатымызге плюс-плюс көп койыңдар. Чунарли болды екен. Хоп, ишонаман, умид кылыпман. Хоп. Дима дегенінің пул үш барчаға. Мана көпчілік бизнес бошлан яптылар, да? Бизнес бошланыштан олдын, анча хаватырланыш бор, шуколаныш бор, бақоналары бор. Пул йоқ, бизнес қандай бошлама пул йоқ бұлса. А бизнес бошланыша керек пул топшы үшін. Пул йоқ қандай бизнес бошлама. Мана ватакой-ватакой бұп кет япты. Аслы да, мана пул үш бурчагыны, мана курсаңыз, пул купайшы үшін, пул пайдо бөліші үшін, бизнес өтші үшін пул ям шартмаз. Асосан машу үшта нәрсаларыны бұрчақта тұрдығы үшта нәрсаларға етіп бұр берсаңыз, ұшасыны қылсаңыз, мана ұша ұжы пул күзіні ұзыны тортады көпайады. Как бонус сифатыдан сізге пул келеді. Көпчілік мана бизнес өтшаман, кредит оламан, қарзға оламан, ұбу деп, сотаман деп, бұғап емаз. Сіз машу үшта нәрсаларға етіп бұр берің, оны жойге чеке-чеке көп қойын, хайратланасыз, пул ұзы-ұзы келіш бошланады, хайратланасыз. Нема үші шынан қа қоттыр жамайды япман, чөнкі ұзымды. Ям сенап көргенімі бір қанча шоғыртларым, клиентларым, медиозларым, ям ұша кем ашу схемасыны көрсаткемі, ұшаге қарап елден бергемі, білесізлер курсларым бұ орда, маслахатларым бұ. Байтым ұшасыға шынтыр беріп, хакикаттан нәтижесіні курдылар, олдылар, да? Мана нема дегенің машу үшта бұрчакдаги тұрды бұнсузлар? Сіз вақт боситалы. Ең біріншісіні, сіз қанака инсон болсаңыз, сіз қанака хайотыға, бизнеске, ұзыңызге, одамларге, қанака фікірді, қолатыда қарап тұрсаңыз, қанака мұнасабат, мұлақот білан боғлансаңыз, да, ұша шуғылансаңыз, ұшадан боғлип, қанча көпрок сізге пул келеді. Има үшін айтептілер, торге тор дүні, кенге кен дүні. Чүнкі хакекеттен тор одом, харбита нәрсесіге шубқаланды, харбита одомге шубқаланады, харбита ғойаге шубқаланады, бұл адымы кейін, бұл масачи, қандай бұлар кейін, ұқша масачи. Ұша үшін ұ дүніге тор фікір білін қарайды, көпрок қарамайды, бұл адымы кей, ек ме кей, юрагіні өчілмайды, мәсіл, аттай орман қаны сенап құрайды. Күркіп-күркіп қарайапты, шубқаланып-шубқаланып қарайапты, ұша үшін үнге ем камрок имконият келіяптылар. Кейінге кейін дүйіне мәге айтияптылар. Чүнкі олар іш онады, худо йордамыға, одамлар йордамыға, яңгі фікірларға, ғойаларға, имкониятларға.
Keng odam, keng ochiq kul mana, ochiq imkoniyatlarni beryapti. Qani buni sinab ko'raychi, qani buni qilaychi, qani o'xshamasa Nargisni sinab ko'raman deb masalanda harakat qilyaptilar. Poyetdan tavakkalchilik ham bo'lyaptilar-da. O'zingiz bilasizlar, shubhalanish odamni 10 qadamga orqaga tortadi. Shubhalanish sizni orqaga tortadi, ancha sizni energiyasini olib qo'yadi. Undan ko'ra yoki qilish kerak, yoki qilmasligi kerak. Masalan, Brian Tracy aytganlar, prigay setka появится. Masalan, men mana Skywayga 2017-yilda qo'shilganimda aynan shu imkoniyatni istaganman. Aynan sarmoya qilaychi deb, o'sha o'zimga kelajakdagi imkoniyatni yasataychi deb, moliyaviyatga yaqinlashaychi deb, aynan transportga qiziganman. Aynan o'sha paytda endi temir yo'lini poyezdini ochilganlar. O'sha aksiyasini olay deb, yo'q, sotilmaydi, faqat katta investorlarga, kim birdaniga bir qancha minglab million dollarlarni tiklanadi, yoki chet el investorlarga. Oddiy odamlarga buni imkon berilmaydi deganlar. И как раз Narigi kuni o'zim shahrimga qaytib Toshkentda mana shu imkoniyat keldi. Demak, nasib ekan, xohladim. O'sha paytda mana imkoniyatlar ham keldilar. Shuning uchun mana xuddi nima degan so'rayman, beraman. Mana imkoniyatini so'radingizmi? Mana sizga imkoniyat keldi. Ha, tavakkalchilik. Ertangiga bo'ladimi-kim, bo'lmaydimi-kim, qachon bo'ladi deb, bu ham hali ham tavakkalchilik, lekin bu tavakkalchilik arziydi. Masalan, hozir men apteka ochsam yoki nima magazin ochsam yoki chevarxona ochsam yoki yana nimadir ochsam, bir o'rta biznesini qilsam, masalanda kamida mana kurslar ochsam, kamida 5000 10000 dollar boshlang'ich tiklovini bor. И buni qachongacha rivojlanadi, o'sha tiklangan pulini, avvalo xarajatlarni to'planishi bir necha yil ketar ekan, sekin-sekin keyin foydasini ko'rinadi. Amana mana shu skavi orqali shuncha minglab dollarlarni tiklamaganlarni hech bo'lmasa mana 100 dollar, 1000 dollar ham imkoniyatini bor-ku, oyma-oy 100 dollar, 200 dollar xolos tiklansang, даже 50 dollar ham imkoniyatini bor. Oddiy talabalar ham qutaryaptilar. Qani deb sinab ko'raychi deb, taq-taq pul ketar ekan. Mana ko'ylaklarga, telefonlarga, u bu deb internet paynet ofqat yeyish, miyi shaqqa-baqqa taksi bilan yurish sanasangiz, bir qancha pul ketyapti. Keyin sizga nima desam bo'ladi? Mana qayerga ketdi ham bilmaysiz, uni ko'paytirmaysiz ya. Да, расход, xarajatlar bo'lyapti. А siz esa mana hozir Skywayga buni urug'ini sepib tiklansangiz, ertangiga xudo xolasa shu urug'larga hosilini ham ko'rasiz. Endi bu ya moliyaviy bilimdan bog'liq, bu ya mana siz degan qismdan bog'liq. Siz o'zingiz ustida ishlasangiz, haqiqatan mana o'zgarishlarni ko'rasiz. Agar masalan siz qurbon sifatidan bo'lsangiz, Bu masachi, o'xshamasachi, u bu bahona qilib puli yo'q. Endi o'zimizniki sharoitini bilasiz, xu deb bahona qilib bu qurbon holatida yurdigan kishi bo'lasiz. A qurbonlar hech qachon boy bo'lib ketmaydilar. Agar Anatoliy Yunitskiy bularmikin, bu masachi, o'xshamasachi deb boshidan qurbon holati bilan yurganda, nahotki shu narsasini yasatib qilardimikin? Nahotki shu narsasini g'oyada paydo bo'lardimikin? Tasavvur qildimikin, qilaychi deb aytdimikin? Mana 4-chi sinovidan bo'lsa, 4-chi pokoleniyadan, mana harakatidan, lekin o'xshadi-ku. Xudoga shukr, slava Bogu. Mana bir qancha imkoniyatlarga ega bo'lishingiz mumkin. Ham eko uylarga, ham lineyni shaharlarga, ham mana 16 xil modellarga, ham passajir perevozka, ham tez yuqori tezligini bilan perevozkalarni samolyot bilan tepa-teng narxini esa deyarli mashina bilan tepa-teng narxini. Masalan, tez yetib borish, ham arzon yetib borish, ham xavfsiz yetib borish, ham ekologik yetib borish. Hamana transportlarni, yuklarni tashlashga bir qancha odamlarini ahqa-baqqa onlayn zakaz qilitdilar, dostavkasini 1-2 oy ketyapti. Tezroq yetkazib berishiga mana imkoniyatini, ayniqsa tez pishgan mahsulotini 1-2 oy chidolmaydi-ku. Bizneslar ham o'sha kutib turishga ancha o'sha zaharlanadi, agar ko'p yetkazib berishiga vaqt ketadi. Hamana skave orqali bu yechimi-ku. Shuncha imkoniyatlar ochilyaptilar. Poyetdan mana haqiqatan qurbon holatida yursangiz,
pul ko'p olmaydilar. Siz o'zingiz hayotingizga muallifidir. Hayot sizning qo'lingizda. Xuddi sizga imkoniyat jo'natyapti, so'rang beraman dedi, u aytmadi. Haligina Alisher Usmanovga bir necha milliard dollar beraman, sizga esa mana million dollar ham berman, 1000 dollar ham berman demadi. Hech kimlarga shohlari, nimadirlarni ko'p qo'ymaganlar-da, masalan. Hammalar insonlarimiz, hammalar xuddi farzandlarimiz. Xuddi hammalarga yaxshilik tilaydi, faqat so'rang beraman dedi. Ko'pchilik esa surashini ham qo'rqyaptilar, surashini ham bilmaydilar. Haqiqatan. Poyato mana o'zingizning hayotingiz qanaqa o'xshasin deb istasangiz, orzular bo'lib ketsa, nima qilay deb ularni amalga oshirishiga qanaqa qobiliyatim yetmayapti, qanaqa bilimim yetmayapti, qanaqa imkoniyatlarim yetmayapti. Nima qilay, o'zim ustida ishla. Mana hozir o'tgan safar ham aytganman, yangi kutubxona ochilganlar. Qimmat baholi kitoblar tekinda turibdi. O'qivering. Kompyuterdan ancha ko'p narsa topsa bo'ladi. O'rganavering, kurslarda qatnashing, o'z ustida ishlang. Sekin-sekin orzularga ishonib, mana masalan daftarni, minnatdorchilik daftarini tutsangiz, har kuni kamida 5 ta narsalarga nima uchun Xudoga shukr demoqchisiz, odamlarga, vaziyatlarga, voqealarga, narsalarga, o'rgangan bilimlarga, da imkoniyatlarga, o'sha minnatdorchilik bildirib, har kuni minnatdorchilik bildirib, orzularni daftarini tutib, o'shalarni o'qib chiqib, hech bo'lmasa 3-tasini tanlab, mana kelayotgan 2-3 oy ichida aynan mana shu narsasini orzularga vaqtlarim bag'ishlayman, quvvatim bag'ishlayman, umidim bag'ishlayman, harakatlarim bag'ishlayman deb 3-ta orzularni tanlab, o'shalardan boshlab mana minnatdorchilik har kuni yozishni bildiring. 14 kun minnatdorchilik bildirib, qolgan keyingisini 7 kun mujizalarga e'tibor beradigan kunlarini haftasini bo'lsin. Haqiqatan ko'pchilik odamlar hayotida sodir bo'lgan mujizalarni ham e'tibor bermaydilar-da, tushunmaydilar. Poyatom o'sha mujizalarni ham mana shu sizga e'tibor bersangiz, yozib tursangiz, ajoyib narsalarga e'tibor bersangiz, xudo shukr bildirsangiz, hayratlanasiz, siz yozilgan orzularni ertaroq amalga oshirish boshlanadi. Ishonch bilan, umid bilan, niyati bilan, xudoga ishonib bag'ishlab, o'zingizni harakati bilan sekin-sekin yo'llar ochiladi, minnatdorchilik bildirib. Nima yomon edi u deb nima edi, kim xafa qildi, gap emas. Minnatdorchilik bildirib, mujizalarga e'tibor berib, orzularga fikringizni bag'ishlab, fokusda masalan. Mana siz o'zingiz ustida ishlansangiz, pul ko'payadi. Nima deganini vaqtini? Mana vaqtini bu haqiqatdan hayotingizda millionerlarda ham, kambag'allarda ham, qari odamlarda ham, yoshlarda ham masalanda hammalarda tippa-teng vaqt berilganlar 24 soat sutkada. Lekin kimdir bu 24 soatini samarador sifatidan foydalanyapti, kimdir esa qayerga nima qildim ham o'sha kun davomida ham e'tibor bermay yuribdi. Tushunmaydi ham, "Oy, bir pas kun o'tib bo'ldi, ulgurmadim, esdan chiqardi, u bu deb qilishni xohladim, ulgurmadim." Masalan, qarasangiz, bir qancha vaqtlaringiz, hayot vaqtlaringiz noto'g'ri narsaga ketyapti, keraksiz narsaga o'tyapti. Ancha ko'p odamlar bizning vaqtini yeb qo'yapti. Undan ko'ra agar siz o'zingiz hayotingizda mana hech bo'lmasa 3-ta orzularni aniqladingizmi? Bunga qarab harakat qilyapsizmi? Qadam bosyapsizmi? Minnatdorchilik bildiryapsizmi? Ishonib duo qilyapsizmi? Demak, uni uchun nima qilsa bo'lar ekan deb qadamlarni bosib, yozib, o'shani qilishi kerak. Polvonchi-molvonchi telefon qilib bilasiz, hozir kamida yarim soat vaqt ketar ekan gaplashishga. Undan ko'ra hozir to'xtanchi, mana shu ishim qilib olay. Keyin siz bilan gaplashamiz. Zarur gap bo'lsa, SMS yozib oling. Xo'p, mayli, keyin gaplashamiz deydi masalan. Assalomu alaykum, shoshilyapman, mashu qilishim kerak deb yoki aytmasangiz ham, uzr, hozir vaqtim yo'q, ertaga bo'ladi, ertaga gaplashalik, ertaga uchrashalik ham desa bo'ladi. Televizor kamroq ko'rib, undan ko'ra mana ancha ko'p kitoblar o'qisa bo'lar ekan, ancha ko'p webinarlarda qatnashsa bo'lar ekan, ancha ko'p odamlarga shu vaqtini bag'ishlab Skype haqida ma'lumotini yetkazib bersa bo'lar ekan. Mana masalan, Maslovni Frantishek Solar bilan atigi 2 hafta ichida ancha ko'p ishlar qildilar.
Mashu ayolini bitta ayol 1-2 oy davomida shuncha ko'p ishlar qildilar. Siz esa Skyway'da necha yildan beri azob bo'lsangiz, necha oydan beri azob bo'lsangiz, qancha ko'proq odamlarga buni haqida yetkazib berdingiz? Qancha ko'proq komandangizni ko'paytirdingiz, yangi a'zolarni chaqirdingiz, bonuslar qancha oldingiz? Ularga qancha imkoniyat yetkazib berdingiz? Vebinarlarimizga qancha ko'p odamlarni taklif qildingiz? Yaxshilikni bilsangiz, boshqalarga aytmasangiz, bu ham gunoh ham desa bo'ladi. Nima uchun? Chunki bu odamga bu ham imkoniyat-ku. Bu imkoniyatini foydalanib, ertangiga ular ham xursand bo'ladi, sizga ham rahmat deydi. Ushbu uchun vaqtingizni, g'animat vaqtingizni nima narsasiga ajratishga arziydi, nima narsasiga ajratishga arzimaydi deb bilib turinglar. A buni uchun qachon qilinadi? Qachon fokusirovka bo'ladi? Maqsadini aniqlagandan keyin, orzularini aniqlagandan keyin o'zingiz ustida ishlaysiz-da? Qurbon holatidan chiqib ketishiga, hayot muallifini bo'lib ketishiga, mana o'zingiz ko'nikmalar, malakalar, bilimlarni kuchaytirishiga, mana vaqtlarni, muhim narsalarni uchun vaqtini ajratish, muhimsiz narsalarni hozircha chetga surilish. Masalan, oy kino ulgurmaymiki, kerak bo'lsa internetda ham vaqt topganda skachka qilasiz, keyin ko'rib turasiz. Masalan, oy yangiliklarni 5 marta kun davomida novosti ko'ryapti televizorda. A kichki paytda hammasi ertalabdan kungacha yangiliklarni xabar beraveradi. Kerak bo'lsa 5 marta televizorga kirmasdan 1 marta ham yetarli bo'ladi masalan. A kerak bo'lsa vobshe internetga kirib, kerakligini ma'lumotini ko'rib, qolganini ham ko'rmasangiz ham arziydi. Chunki ancha ko'p hozir yangiliklarda salbiy narsalarni ko'rsatadi. Internetda esa siz o'zingiz tanlaysiz. Ijobiyligini ko'ray, salbiy esa mening hayotimda emas, yuraversin. Men xudo himoyasidaman. Xudo saqlansin yomon narsalardan, yomon odamlardan, masalan-da, salbiy odamlardan, salbiy vaziyatlardan. Hammasi ham yaxshilikka deb, Xudo menga yaxshilik uchun yo'lini ko'rsatadi. O'sha uchun yaxshilik uchun imkoniyatlarni, yangiliklarni ko'rsatiladi, yetkazib beradi deb shu umidi bilan yursangiz, mana sizga keyin mana imkoniyatlar ham keladi, vositalar keladi. Plus, qachon siz orzu bilan yuribsiz? Masalan, mana hozirdagi etapdagi o'tishim uchun, mana masterga o'tishim uchun nima qilishim kerak? Mana ancha ko'p komandamni yig'ib turib, 3ta lider bo'lishi kerak, masalan, komandamda o'zimda 2000 sarmoyi nima 5000 dollar sarmoyi birinchi pokoleniya bilan ekspert bo'lishi uchun shunaqa bo'lishi kerak. Endi masalan, agar men hozir oyma-oy 500 dollar bonusni olmoqchiman bo'lsa, shuni qilishim kerak. Yoki o'zimga 10000 dollarlik rasrochkasini olmoqchiman deb, buni haqida o'ylab turib, nima qilay, yana nima qilay, xudo imkoniyatini jo'nating, imkonini bering deb yursangiz, sekin-sekin sizga kimdir ham uchrashadi. Kimdirda masalan arendaga taklif qiladi. Mana mana shu yerda ham ofis ochsangiz bo'larki. Masalan, o'zingizda kompyuter yo'q, mana kompyuter beradi. O'zingizda masalan imkoniyatini yo'q, rasrochka to'lashiga, balki 1-2 oyga imkoniyatini beradi. Balki o'zi qiziqib turib, o'zi sarmoya tiklanadi, sizga bonus sifatidan o'zingizga imkoniyatini ham ko'tarib berasiz. Balki kimdir brotto g'oyasini aytadi, balki kimdirni o'sha haligini odamini ham taklif qilsa bo'larkin, haligini tanishim, sinfdoshim hozir Koreyada, qani unga ham xabar jo'natayichi, mana shunaqa loyihamiz bor, 15-chi etapga yaqinlashyapmiz, ertangigacha ulgurmasangiz, aytmadim deb demasangiz, mana ko'rib turingchi, mana men sarmoya qildim, bu loyihaga ishonyapman, haqiqatdan bor narsa ekan deb, qani qiziqsangiz, savollarni bering, jo'natinglar, nima qilsa bo'ladi, tushuntirib beraman deb. Всё. 5 daqiqali yasatilgan xatini uni jo'natishga mana bitta rasm bilan yoki bitta video bilan всё. Yetkazib berdingiz. O'ylab turib, balki aynan o'sha odamdan sizga yaxshi lider chiqadi. Ertangiga birga hamkorlikda balki o'sha mamlakatga borasiz, Skyway'ni o'sha yerda ko'rasiz, balki mana shu yerda ham tanishlaringiz bilan mana Skyway qurilsa, kuchangizda ham qurilsa bo'lar ekan. Sekin-sekin vositalar keladi. Pul yo'q, o'sha uchun biznes qilmayapman. Lekin pul nima uchun yo'q? Chunki biznes qilmayapman. Gap emas, bu bahona. Pul bu sizga pul yetmagan bo'lsa, pul yo'q bo'lsa, haqiqatan bu sizga ko'rsatkich. Hayotingizda noto'g'ri yo'lida yuribsiz. Adashib ketdingiz.
o'zi yo'liga qaytsangiz, ruhi istaydigan yo'liga qaytsangiz, o'zingizga xudo tomonidan jo'natilgan vazifasiga qarab yursangiz, ichingizdagi talantlarni, qobiliyatlarni, bilimlarni o'zingizni hayotingizga amalga oshirtirsangiz, pul ham o'zi tortaveradi. Demak, agar pul yo'q haqiqatan, demak, o'zingizga adashib, noto'g'ri yo'lga o'tkazdingiz, yoki o'zingizga yetarli darajagacha qadrlamayapsiz, yoki o'zingizga ichida birorta blokirovka bor, birorta qo'rquvlari bor, shubhalanishlari bor, o'ziga ishonmaslik past bahonasini balki bor. A buni bo'yicha bemalol bilasizlar, mana psixolog sifatida ancha maslahatlarim berishim mumkin. Kerak bo'lsa mana shu webinarlarimiz davomida, kerak bo'lsa alohida ham maslahatingizga ega bo'lsa bo'ladi. O'zingizni kuchaytirsangiz, mana Skywayga ham imkoniyatini bu ham. Shuncha imkoniyatini, shuncha narsa orqali ancha ko'p pul keladi. Ham kelajakda, xuddi xolosa dolgosrochni perspektiva, masalan, da dividendlar orqali, ertangi aksiyaga chiqqanda o'sha aksiya sotilishdan orqali, blokchain orqali, ancha shuni imkoniyatlar orqali masalan. Xursandchilik orqali ham ancha rohat olasizlar, shu haqiqatan shu loyiha amalga oshirishiga siz ham rol o'ynadingiz. Haqiqatan bu hayotida katta-katta foydali narsasini qildingiz, shahringizga olib kirtirdingiz bu narsasini. Dunyoga olib keltirdingiz shu narsasini. Amalga oshirishiga o'zgina bo'lsa ham yordam berdingiz shu narsasiga. Ishonchingiz orqali, sarmoyingiz orqali, odamlarga buni yetkazib berishingiz orqali. Shuncha ko'p imkoniyatlarini. Poyato haqiqatan kim aytayapti, pul yo'q, u budi, bu bahona. Pul topiladi. Qachon o'zingiz ustida ishlaysiz, qachon vaqtlarni to'g'ri boshqarasiz va aniq nima uchun qayerga qanaqa deb o'shasini bilsangizda, aniq maqsadlaringizni aniqlansangiz va o'sha kelgan imkoniyatlarni, vositalarni to'g'ri ishlatsangiz, o'shandan keyin pul keladi. Tushunyapsizmi? Mana haqiqatan Skyway bu yangi generation, yangi avlodni, transport yangi avlodini. Bunga o'xshab boshqa kompaniyasi yo'q dunyoda. Ancha ko'p bugun buni haqida izbotlarni berdi. Haqiqatan. Xudo xolasa, ko'rasizlar. Agar hozir ishonmasangiz ham ko'rsangiz ishonasiz. O'zingizga mana tanishlaringizga ham kech bo'lmasa bo'ldi. Endi yo'qdan ko'ra kech ham yaxshi, ammo haqiqatan qancha ertaroq odamlarga buni haqida yetkazib bersangiz, shuncha ertaroq O'zbekistonda ham qurilish boshlanadi. Shuncha ertaroq 5-etapga yaqinlashish imkoniyatlar bo'ladi, chunki yetarli mablag'lar to'planadi-da, masalan. E shuncha ertaroq mahalliy loyihalarni ham boshlanadi, chunki ko'proq mamlakatlar bunga qiziqsa, bizda ham qurilsin deb qiziqish ko'rsatsa, masalan-da, mablag'ini tiklansa. Bayton haqiqatan tanlovingiz sizdan, xohishingiz sizdan. Baxtli bo'lay, boy bo'lay, erkin bo'lay, sog'lom bo'lay, hayotimni yaxshi hayotimni ko'ray deb deysangiz, o'sha xudo imkoniyatini beradi, ko'rsatadi. O'sha imkoniyatini foydalansangiz bo'ldi. Shuning uchun mana sizga ming rahmat. Bugun bo'lganingiz uchun, qatnashganingiz uchun, Skywayga a'zo bo'lganingiz uchun, Skywayga tanishlaringiz taklif qilganingiz uchun, borligingiz uchun minnatdorman. Xush kelibsizlar. Nargi webinarimizda ham bugun soat 8:00 va raka webinarimiz ham bor, o'shasini unutmaylik-da, duplikatsiya haqida mana odamlarni taklif qilish, ularga yetkazib berish. Xolos. Rahmat sizga bugun qatnashganingiz uchun. Savollari bo'lsa, marhamat. Savollari yo'q bo'lsa, bugunga yaqinlashamiz.